Assalomu alaykum vatandoshlar va Gipkam ishtirokchilari. Mana bugun sizlarga o'z mahsulotlarimizni taklif qilamiz. Bu mahsulotlar Gipkam mahsulotlarimiz. Gipkam aslida egiluvchan tosh bo'lib, u Yevropadan ommalashib, mana O'zbekistonda 4-5 yildan muomalada kirib bormoqda. Xalqimiz uchun eng kerakli mahsulotdir. U diyor qismida mayda yoriqlarni bildirmaydi. Shu ko'lamda xohlagan dizaynda, xohlagan shaklda, xohlagan rangda, raml shaklida, ya'ni raml shaklda yopishtirish mumkin. Rombek shaklda yopishtirish mumkin. Yana bir uning xususiyatlaridan biri diyor qismi kir bo'lsa, karcher yoki oddiy shlenkada yuvib olish mumkin. Mana ko'rib turganingizdek million xil seviti bor, million xil shaklda yopishtirish mumkin. Mana o'rtoqlar, o'zimizni fasadimizga yopishtirganmiz. Mana 1 yildan oshdi. Mana shu o'zimizni qishga 25 gradus havolarda ham ko'rdi. Mahsulot zo'r. Agar qiziquvchilar bo'lsa, bemalol tashrif buyuringizlar. Mahsulotlarimizni batafsil yoritib sizlarga tushuntirib beramiz va O'zbekiston bo'ylab zakaz olamiz. Zakaz yetkazish xizmatlari ham bor. Ma'lum miqdor kvadratgacha. Agar qiziquvchilar bo'lsa, shu biznesni yuritaman deganlar bo'lsa, bemalol kontaktlarimizga murojaat qilaveringizlar. Qo'limizdan kelgancha yordam qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bittadan like yemaysizlar. Ko'proq odam ko'rish uchun. Yanada ko'proq videolar qo'yib boramiz. Hali endi qiziq yopishtirish jarayonlari, xonadonlarga borib yopishtirish jarayonlari, yangi zakazlarimizni nasib etsa qo'yib boraveramiz, xudo xolasa. O'rganuvchilar bo'lsa, shu biznesni yuritaman degan o'quvchilar bo'lsa, marhamat, hamkorlikka taklif qilib qolamiz.